Alloh taolo tamkin oyatini Nur surasida nozil qildi. Tamkin yer yuzida musulmon kishining makonati bo'lishligi degani. O'zining o'rni bo'lishligi degani. Musulmon inson oyoq osti bo'lmasligi degani. Oyatda aytdiki, va'adallohu allazina amanu minkum va amilus solihat la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa allazina min qablihim. Alloh sizlardan iymon keltirgan, solih amal qilgan kishilarga va'da qildi. Innalloha la yukhliful mi'ad, shuni bilib olaylik shu joyda. Alloh va'da qildim dedimi, va'dasiga xilof qilmaydi. Alloh va'da qildi. Sizlardan iymon keltirgan va solih amal qilgan kishilarga, shu ikki shartni ado qilgan kishilarga va'da qildi. La yastakhlifannahum fil ardi, ularni yer yuzida xalifa qilaman dedi. Kama istakhlafal ladina min qablihim, xuddiki ulardan oldingilarni yer yuzida xalifa qilgandek. Oyatda bu jumlasining foydasi shundaki, go'yoki ishonmasang, mana tarixga qara degani. Gohida sizga bir kishi va'da bersa, birinchi marta shu va'da og'zidan chiqayotgan inson bo'lsa, gohida shak qilasizki, bu qo'ldan keladimi yo'qmi? Alloh aytayaptiki, agar Allohning va'dasiga shak qilayotgan bo'lsanglar, Alloh birinchi marta bu va'dani berib sizlarni aldayotganligi yo'q. Bu va'dani azaldan Alloh insoniyatga, bashariyatga berib kelgan. Shuni ko'rmoqchi bo'lsanglar, va'da ro'yobga chiqqanligini kama istakhlafallazina min qablihim. Mana ulardan oldin ham Alloh yer yuzida makonat bergan, o'rin bergan insonlarni qaraylar degan. Masalan, Yahud mal'un millat hozir, mag'dubun alayhim. Har namozda biz shu surani o'qib, ularga g'azab tilaymiz. G'ayril mag'dubi alayhim deganda Alloh g'azab qilgan insonlar deb Yahudlarni nazar tutdilar. Shular bir vaqtlar qanaqa inson edi? Alloh taolo ularni butun olamlardan tanlab olganmiz degan insonlar edi. Valaqad ixtarnahum ala ilmin. Hamma olamlardan biz ularni ixtiyor qilib olganmiz degandi. Ular haqiqatda yer yuzida egalik qilgan insonlar edi. Ularda Alloh mag'dubun alayh qavmga aylantirib tashladi. Tamkin berilgandagi shartlarni ado qilmaganligi uchun. Va la yumakkinanna lahum dinahum allazi irtada lahum. Ularga o'zlari Alloh rozi bo'lgan dinni Alloh imkoniyatini beradi dedi. Biz hozir Alloh rozi bo'lgan dinni qilishga imkoniyat topolmayotgandek ko'rinishimiz mumkin. Alloh va'da qilgan. Irtada lahum Alloh bashariyatga rozi bo'lgan dinga imkon beraman degan. وَلَا يُبَدِّلَنَّهُمْ مِنْ بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنَا ularda xavf xataridan keyin omonlik ham almashtirib beraman degan. Bularning hammasiga insoniyatdan talab qilingan narsa nima? يَعْبُدُونَنِي لَا يُشْرِكُونَ بِي شَيْئًا mengagina ibodat qilasizlar, menga biror narsani shirik qilmaysizlar. وَمَنْ كَفَرَ بَعْدَ ذَلِكَ فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ kim shundan keyin kofir bo'lsa, nonko'rlik qilsa, ana shular fosiqlardir dedi. Tamkin oyatimi bu mana? Tamkin oyatidan keyingi oyatni qarang. Va aqimus solata va atuz zakata va atiur rasul la'allakum turhamun. Endi sizga tamkin keldi degandan keyin shunda endi hamma ishlar tugadi, orzuga yetdik degani emas. Namozni qoyim qilinglar, zakotni ado qilinglar, payg'ambarga itoat etinglar. Eng umum joyi mana shu, payg'ambarga itoat etinglar. Nima uchun bu gaplarni hammasidan, qissadan xulosa nima desa, la'allakum turhamun. Sizlar rahm qilinishliklaring uchun degan. Demak, biz hali rahm qilinish bosqichiga ham yetib bormaganmiz. Rahm qilinish bosqichi uchun qancha marta o'tyapti yuqorida qarang. Xavf keldi, xavfdan keyin omonlik keldi, omonlikdan keyin tamkin keldi, tamkindan keyin namozni qoyim qil dedi, zakotni ado qilgin dedi. Jamiki Rasulning amrlariga itoat qilgin dedi. La'allakum turhamun keyin. Shunda rahm qilinishlaring uchun. Agar shoyat degan ma'noni bersak, shoyat degan ma'no ham chiqadi shunda. Shoyat rahm qilinsanglar degan ma'no ham chiqadi. Keyin insonlar bunda keyin gohida taziqlar yoki kofirlarni qisuvlaridan qo'rqadi. Xotirjam baribir bizga qo'yib bermaydi shuncha ishga deydi. Buni ham Alloh taolo javobini qilib qo'ydiki, shu oyatning davomida la tahsabanna allazina kafaru mu'jizina fil ard va ma'wahumun nar va la bi'sal masir. Kofir bo'lgan kimsalarni yer yuzida bizni ojiz qoldiradi deb o'ylamang dedi. Ya'ni shu qochib qutulib yer yuzida Allohning bandalariga hukmini o'tkazoladi deb o'ylamang. Qachon yuqoridagi shartlarni ado qilib qo'ysangiz. La tahsabanna deb ta'kid bilan aytdi. Hech qachon unaqa deb o'ylamang. Mu'jizina fil ard yer yuzida ojiz qoldiradi deb. Kimni ojiz qoldiradi? Allohni ojiz qoldiradi deb o'ylamang. Yoki mu'minlarni ojiz qoldiradi deb o'ylamang.
agar ojiz qoldirayotgan bo'lsa, yuqoridagi shartlar ado qilinmaganligi uchun. Ular ojiz qoldira olmaydi aslida. Qo'rqitadi, to'g'ri. Alloh taolo oyatda aytgandek, la yazurrukum illa aza. Faqat sizlarga aziyat beribgina zarar bera oladi xolos, lekin yo'ldan to'xtata olmaydi yoki yo'q qilib yubora olmaydi. Va ma'vahum nar, boradigan joylari jahannam dedi. Naqadar yomon boshpana. Shu oyatdan keyingi oyatga qaraylik endi yana. Bu oyatdan keyin Alloh taolo aytadiki, ya ayyuhallazina amanu liyasta'dinkum allazina malakat aymanukum wallazina lam yablughul hulma minkum thalath marrat. Ey iymon keltirganlar, sizlardan qullaringdagi qullaring va hatto balog'atga yetmagan bolalaring ham 3 vaqtda sizlar oldilaringa kirmoqchi bo'lsa izn so'rab kirsin deydi. Demak, tamkinning hatto shartlaridan biri mana shu ham hattoki. Uyiga kirishda o'zini uyi. Masalan, sizni xizmatkoringiz bor. Qul. Qulga nisbatan xotinning avrati ancha yengillashadi, xuddiki mahramidek u. Yoki o'zingizda bolangiz, o'g'lingiz, qizingiz yotoqxonaga kirmoqchi. Hali begona odamni qo'yaylik, o'zingizda bolangiz uyingizdagi. 3 vaqt borki deyapti, shu bolang ham hattoki izn so'rab kirsin deyapti. Ana shu darajada shariatga amal qilish kerak. Liyastazin kumul ladina malakat aymanukum wallazina lam yablughul huluma minkum deyapti. Sizlardan bolalaringdan hali ihtilom yoshiga yetmaganlari, hali ihtilom yoshiga yetmaganlar bo'lsa ham, go'yoki hali bular yosh bola, lekin shular ham 3 vaqtda izn so'rab kirsin deyapti. Oyatning xulosasi bu 3 vaqt bomdoddan oldingi vaqt, peshinda insonlar qaylola qiladigan vaqti va xuftondan keyingi uxlaydigan vaqt. Toki yomon holatga ko'zi tushib qolmasin shu 3 vaqtda. Bu birinchidan o'zini bolalari, ikkinchidan hali balog'atga yetmagan bolalari. Endi bizda insonlarda hozirgi kunda 7 mahalla bu uyda ichi bormi, qayer bo'lsa hamma joyda ko'zdan kesib chiqadi. Bir insonni uyga borib, hamma joyda tekshirib chiqilinadi. Qanday keyin insonlarga tamkin kelsin? Hattoki shu masalalargacha Alloh taolo Qur'onda bayon qilib beradi. Bu Qur'on aslida mujmal kitob. Namozni qanday o'qishni o'rgatmagan. Sunnatni o'rgatilgan. Namoz o'qiladigan xolos. Lekin odamlarda shunaqangi bir tuyg'u bor-da. Bir narsani gohida arzimas deb o'ylab, odamlar butkul yig'ishtirib qo'yadi. Shuning uchun Qur'on shu arzimas deb o'ylangan narsalarni ko'pini bayon qilib bergan. Namoz katta narsa-da, insonlar uni unutmaydi ko'pi. Ana shuning uchun Qur'onni bayon qilib o'tirmagan. Kelib er-xotinlik muomalalarini bayon qilgan. Er bilan xotin urushib qolsa nima qilish kerak? Hammasini batafsil bayon qilib bergan. U merosni qanaqa qilib taqsimlash kerak? Birma-bir har kimga qanaqa qilib taqsimlab bergan. Mana yotoqxonaga qanaqa qilib kirish kerak? Hammasini taqsimlab bergan. Ayol uzrlik holati bormi? Nima bo'lsa, mana shu holatlarni tafsil qilib bergan. Nega? Odamlar osmondagi oyda hozir qiladida, mana shu oyog'ini ostidagi o'ziga kerak narsani ko'rmaydi. Shuning uchun mana shuni ko'rga hassa qilib oldiga qo'yib qo'ygan. Mana buni ko'r seni oldin deb. Aynan tamkin yuqoridagi 3-ta 4-ta oyatdan keyin ana shu oyatni zikr qilyapti. Izn so'rasin deyapti. Insonlar hozirgi kunda mana shariatni, Allohning shariatini oliy qilish desangiz, Allohning shariatini tatbiq qilish desangiz ham xuddi shunaqa. Faqat shu o'g'rini qo'lini kesish, zinokorni toshbiron qilish degan narsani o'ylaydi. Bu sizning qo'lingizda emas u. Uni qozi qiladi, xalifa qiladi. Siz o'zingiz qiling, uyingizda shariatni qoyim qiling. Qanday qilib butun jamiyatni ichida agar aytaylikki, shunaqa hozir bir boshliq bizlarga kelsa, xalifa bo'lsa deylik. Butun jamiyatni ichida o'g'rilarni qo'lini kesib, zinokorlarni toshbiron qilsa deylik. Lekin uyimizni mana bunaqa rasvosi chiqyotsa, uyda shariat yo'q. Kim bo'lamiz? Biz munofiq bo'lamiz. Ko'chaga chiqsak, qozidan qo'rqqandan bo'yin egib yuramiz. Uyga kelsak, hamma bilganini qiladi, harom harish. Bunaqangi shariat bo'lmaydi bizda shariatni hech qachon. Asli jamiyat shu uyda ichidan tashkil topadi. Bizga unaqangi munofiq shariat kerak emas. Odamlarda ya'ni munofiq sifat shariatga bo'ysunishligi. Shu narsalargacha hattoki e'tiborli bo'lish kerak.